Assalomu alaykum. Bilasizmi, kichkintoylar taomnomasini bo'tqalarsiz tasavvur qilish qiyin. Makka jo'xori, sula, marjumak, guruch, pirlovka va boshqa don yormalardan tayyorlangan bo'tqalar tarkibida sekin hazm bo'luvchi uglevodlar bo'lgani sababli, ular organizmga quvvat beradi. Bo'tqalar bolalarga asosan ertalabki nonushtada, ba'zan esa kechki ovqat sifatida ham tavsiya etiladi. Xo'sh, farzandingizga berayotgan bo'tqalar sifatini hech o'rganib ko'rganmisiz? Ayniqsa, manna bo'tqasi, uning tarkibi, iste'moldagi me'yori, saqlash muddati qanchaligini bilasizmi? Biz bugun aynan onajonlar uchun bo'tqalarning sifatini o'rganishga kirishamiz. Ishimizni esa doimgidek mahsulotlarni xarid qilishdan boshlaymiz. Turdagi mahsulotimiz bu mani krupa mahsuloti. Bu mahsulotimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Mahsulotimiz to'g'risida ma'lumotlarni berib o'tadigan bo'lsak, bu mahsulotimiz Guliston Agro Group Cluster mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan ishlab chiqarilgan. Mahsulot qachon ishlab chiqarilganligi to'g'risida ma'lumotlar mavjud. Shuningdek, mahsulotni qanday me'yoriy hujjat asosida ishlab chiqarilganligi to'g'risida ma'lumotlar mavjud. Lekin mahsulotni o'zbek tilida, davlat tilida tamg'alanmaganligini ko'rishimiz mumkin. Bu mahsulotni o'sha tamg'alanish bo'yicha batafsilroq ma'lumotni mutaxassis nomimizga berib o'tiladi. Buning ham muvofiqligini baholash maqsadida mahsulotdan namunalar tanlab olib, sinov laboratoriyasi topshiramiz. Navbatdagi mahsulotimiz passiv manna gruppasi. Buni mana hozir ko'ryapmiz, Rossiyada ishlab chiqarilgan. Bu mahsulotni kattalarimiz ham, bolalarimiz ham juda sevib iste'mol qilishadi. Qadoqlangan, muddatlari yozilgan, 1 yil muddat qo'yilgan. Ishlab chiqarilgan sanasi 17 may 2022 yil. Amal qilish muddati 3 mart 17 martgacha 2023 yilgacha. O'shaning uchun biz buni hozir tekshirishga olamiz. Navbatdagi mahsulotimiz import qilingan Baltun Trading jamiyati import tomonidan import qilingan, Rossiyadan ishlab chiqarilgan. Demak, 7 aprelda 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Yaroqlilik muddati 7 fevralgacha 23 yil. Hammasi talablarga javob beradi, shuning uchun buni ekspertiza uchun xarid qilamiz. Fuqarolarimizga maslahat beramizki, har bir mahsulotni albatta o'zini hurmat qilgan kompaniya manzilini ko'rsatadi, hamma rekvizitlarini ko'rsatadi, telefon raqamlarini, import qiluvchi tashkilotni ma'lumotlari bo'ladi va shularga hamma saqlash muddatlariga, yaroqlilik muddatlariga e'tibor berishlarini maslahat berardik. Ushbu turdagi mahsulotlarni saqlanishligida albatta o'sha turg'un savdo nuqtasida mahsulotlar qo'shnichiligiga rioya qilingan holatda o'tkir hidli, demak, attorlik buyumlari bilan yonma-yon sotilishi taqiqlanadi. Albatta, bu mahsulotlar quruq idishlarda va namlik doimiy saqlangan holatda, chunki ushbu mahsulotlar o'ziga oddiy havodagi namni ham tez olish xususiyatiga ega. Ushbu turdagi mahsulotlar albatta imkon qadar qadoqlanganini iste'mol uchun xarid qilishlik maqsadiga muvofiq. Sababi, demak, boy aytganimizdek, yonida yoki bir qancha rasta narida o'tkir hidli sovunlar bo'ladimi yoki masalan parashoklar bo'ladimi yoki qanaqangidir o'tkir hid beruvchi gigiyenik vositalar bo'ladimi, mana bu narsalar bilan yonma-yon turib qoladigan bo'lsa yoki bir qancha bir santimetr 50, 60, 70, 1 metrgacha bo'lgan masofada saqlansa ham o'sha turdagi mahsulotlarning hidini o'ziga
tezda olish xususiyatiga ega va albatta iste'mol qilinganda biz bilamiz noxush bir hid keladi va u iste'molchi yaroqsiz holatga kelib qolishi mumkin bo'ladi. Ushbu mahsulotlarni ham imkon qadar, demak, o'sha savdo majmualaridan yoki bo'lmasa turg'un savdo nuqtalaridan, jami supermarketlardan yoki gipermarketlardan demak, qaysi bir iste'molchiga qulay bo'ladigan bo'lsa, qadoqlanganda va saqlash sharoitlariga qat'iy rioya qilinganlarni iste'mol uchun xarid qilsalar maqsadiga muvofiq bo'ladi. Va ushbu mahsulotlarni iste'mol qilganda albatta tashqi ko'rinishiga albatta birinchi navbatda e'tibor qilib xarid qilish va iste'mol qilish joiz. Chunki ushbu turdagi mahsulotlar ko'proq zamburug'lar bilan zararlanishi juda oson va bir guruh, demak, ombor zarar kunandalari bilan zararlanib qolgan bo'lish ehtimoli ham juda yuqori bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda tashqi ko'rinishi, ya'ni o'sha sochiluvchanligi, nam tortmaganligi yoki bo'lmasam qandaydir bir zamburug' yoki mog'or bilan ifloslanmaganligini ko'z bilan ko'rib ham bilish mumkin bo'ladi. Shu turdagi mahsulot agar aniqlanadigan bo'lsa, albatta o'sha savdo nuqtasini, demak, o'sha mutasaddisiga murojaat qilinadi va iste'molchi sifatida ham bu mahsulotni nima savdo peshlavhasidan olishga sababchi bo'lib qolishimiz mumkin bo'ladi. Odatda bolalar butqasi o'sha qadoqlangan tarzda mana chiroyli bejirim qilib qadoqlangan va shu holda sotilyapti. Albatta bularni ham o'ziga yarasha saqlash shart-sharoitlari bor. Yoki bo'lmasa ko'cha-kuylarda uchratamiz o'sha do'konlarda qoplarda yoki qutilarda sotilayotgan bolalar butqasi, bular bunday sotish taqiqlanadi. Har bitta mahsulotlar yog'ingarchilik to'g'ri tushmasligi kerak, quyosh nuri ham to'g'ri tushmasligi kerak. Sababi ularni tarkibi o'zgaradi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, ba'zida mana shu bolalar uchun mo'ljallangan butqalam pishirayotganda qotib qoladigan holat yoki pishganida yaxshi sut bilan qorishmaydigan holatlar yoki yeb ko'rganda nordonlik yoki o'sha achimtir mazali hidi kelib qoladi. Mazasi ham ta'mi seziladi. Mana shunaqa holatda ismolchi nima qilish kerak? Albatta, nazorat kassa cheki bilan do'konga olib borib, 24 soat ichida uni sifatlisiga almashtirib olish mumkin. Mabodo agar do'konda aynan shunday mahsulot bo'lmaydigan bo'lsa, uni pulib qaytarib olishga ham haqli. Agarda iste'molchining huquqlari buzilgan taqdirda, ya'ni uni sifatlisiga almashtira olmasa yoki pulini qaytarib ololmagan taqdirda agentligimizning 1159 shon telefoniga murojaat qilishi mumkin. Manna yormalarining 3 turi xarid qilindi va mahsulotlar laboratoriyaga topshirildi. Tahlil natijalari chiqquniga qadar 3 turdagi yormalarni texnologlar yordamida organoleptik va boshqa ko'rsatkichlarga o'rganamiz. Shuningdek, sizga mutaxassislar ko'magida mahsulot haqida batafsilroq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Laboratoriyamizga quyidagi 3 turdagi mahsulotlarimiz manna yormalari kelib tushdi. Hozir keling, uy sharoitida asosiy manna yormalarini asosiy bir ko'rsatkich sifatida biz bilamizki, sanoatda ishlab chiqarish jarayonida me'yoriy hujjatda ham talab etilgan ko'rsatkichdan biri hisoblanadi. Bu o'sha manna yorma tarkibida ishlab chiqarish jarayonida mayda yod qirindilar, metal qirindilari aralashib qolganligi yoki yo'qligini tekshirish maqsadida quyidagi sinov jarayonini hozir birgalikda amalga oshiramiz. Birinchi turdagi passim manna yormasini ochib olamiz. Azgina tarelkamizga solib olamiz. Birinchi turdagi passim manna yormasini ko'rib turibmizki, ko'rinishlari, tashqi ko'rinishlari joyida to'liq ishlov berilgan. Maydalanish jarayoni uzoq davom etganligi sababli maydalik darajasi juda ham yuqori. Va undan tashqari yormalarni o'zi ko'rinishi ham ko'rinib turibdi. Ustki qismlari shlifovka qilinmasdan turib olingan. Lekin ammo biroq baribir maxsus sitalar yordamida, ya'ni elektrlar yordamida ko'proq tozalash ishlari amalga oshirilgan. Ana endi keling shu mahsulotimizdan maxsus oynachamizga solib olamiz. Buni yana ta'kidlab o'tishimiz kerak. Asosan uy sharoitida o'tkaziladigan jarayonlardan biri bo'lganligi sababli bu narsani tushuntirib o'tmoqdamiz. Laboratoriya sharoitida maxsus sitalar yordamida va maxsus ishchi oyna stoli mavjud. Shu stol oynasi, ya'ni magnit yordamida birin-ketinlik bilan me'yoriy hujjat asosida jarayonlar amalga oshiriladi.
Bize hazır uy şaraitimizde, yani mahsus oyna çaldık, oyna çan üstüye yormamız, yani manna yormasını yoyup olamız. Sonra ost kısmından mahsus magnet yordamı da yormamızını tekşirip olamız. Mayda kırındı, yoki toşlar, ondan taşkar işlep çıkartı cereyonda bir hosttan aralaşıp buluş mümkün. Yani metal kırındıları bulsa albatta korunuşu mümkün buladı. Manna kurpası da çıkanakı toşlar ve mayda kırındılar kuzatılmadı. Birinci mahsulotimizda bu ko'rsatkich bo'yicha hech qanaqa bir nojoya yot jinslar yoki moddalar umuman aniqlanmadi. Keling endi ikkinchi turdagi, ya'ni makfa manna yormamizni ham ochib, uni ham shu ko'rsatkich orqali tekshirib ko'ramiz. İkinci turdagi makfa manna yormamizni ham rangi bo'li sariqroq ko'rinishda, sababi yana bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerakki, manna yormalarining vitaminga boyitish ta'siri ham mavjud. Shuning uchun maxsus manna yormalariga B1 vitaminlari, tiamin, riboflavin kabi moddalar qo'shib boriladi, vitaminlar. Bu vitaminlar sababi inson tana organizmiga kerakli qism vitaminlar hisoblanganligi sababli manna yormalariga maxsus talab etilgan me'yor asosida dozirovka sifatida qo'shib tayyorlanadi. Bu manna yormamızda ham manna yormamız ko'rinishi bir tekisda, ya'ni shlifovka jarayonlari yuqori darajada olib borilganligi sababli umuman bu manna yormamızda yirik ko'rinishdagi ustki qismining holatlari umuman ko'rinmayapti. Bir tekisda bir me'yorda maydalangan. Keling endi buni ham ikkinchi o'sha oynamizga solib, magnit yordamida tekshirib va kuzatib olsak. Bunu ham xuddi shu tariqa oynachaga, maxsus oynachaga solib, yoyib olamiz bir tekisda. Sababi biz bilamizki, to'plam qancha yuqori bo'lsa, magnet maydon kuchi shuncha kam yetadi. Shuning uchun yoyib olgan to'plamimizni magnet orqali tekshirib olamiz. Agar yuza qismida maxsus tosh yoki mineral moddalar mavjud bo'lsa, magnetimizga yopishgan holatda harakatlanadi va harakatlanish natijasida uni tarkibida yod qo'shimchalar mavjud ekanligi aniqlanadi. Jarayonni 2-3 marotaba olib borishga harakat qilish kerak, sababi birinchi urinishdayoq ko'rinmasligi mavjud. Magnit maydon ta'sirida ko'rdik, ya'ni bu mahsulotimizda ham yod, ya'ni metal bo'lakchalari yoki mahsulot, ya'ni tosh mayda bo'lakchalari umuman kuzatilmadi. Mahsulotni ko'rinish ham o'zi bir tekisdaligini aytib turibdi. Keling endi 3-chi turdagi makfa yormalaridan foydalanamiz va buni ham tekshirib o'tamiz. Urz rais tashkilot tomonidan mahsulot yorlig'i, buni ham ochib olamiz. Uchinchi turdagi uzrais makfa yormalari ham ko'rinishi ikki turdagi yormaga nisbatan rangi o'ta mutanosibligi mos emas. Sabab buni ham to'xtalib o'tishimiz kerakki, ya'ni birinchi yormada ko'rinib turibdiki, ko'p vitaminga boyitilmaganligi va maxsus o'z xususiyati bilan saqlanib qolishga harakat qilinganligi ko'rinib turibdi mahsulotni. Ikkinchi turdagi makfa yormasi esa bunda vitaminlar ko'proq qo'shimcha qo'shilganligi va unga rangiga ta'sir etilganligi ko'rinib turibdi. Uchinchi turdagi uzrais makfa yormasida esa aynan bu yormaga boshqa turdagi vitaminlar ishlov berilgan va qo'shilgan va boyitilgan. Bunda ham xuddi shunaqa maydalilik darajasi juda ham yuqori holatda maxsus elektr yordamida elash natijasida bir xil holatga keltirib olingan. Bunda boy yana ta'kidlab o'tganimizdek, makfa va uzrais yormalarida yirik qismdagi bo'lakchalar kuzatilmayapti. Har bir bo'lakchalar mayda bir zarracha ko'rinishga keltirilgan. Birinchi yormamizda esa aynan bunday yirik bo'lakchalar mavjud edi. Keling buni ham qo'sh tariqa oynachamizga solib, magnit yordamida tarkibida qo'shimcha yod metal bo'lakchalari mavjud yoki mavjud emasligini tekshirib olsak. Maxsus magnitimiz yordamida 2-3 marta aylanma harakat bilan mahsulotni tekshirib olamiz.
Bu üçüncü turdagi uzrayiz makva yormalarda ham bunday yod qo'shimchalar uchramadi. Bundan ko'rinib turibdiki, uch turdagi mahsulotga xulosa qilib yasaydigan bo'lsak, uch turdagi mahsulotimizni sifat ko'rsatkichi sifatida, ya'ni magnit bo'lakchalari va yod qo'shimchalar uch turdagi mahsulotning tarkibida ham kuzatilmadi. Bo'tqalarning hammasini ham foydali deya olamizmi? Afsuski, ular orasida yetarlicha zararli hisoblanganlari ham bor. Ular yuqori glinik ko'rsatkichga ega bo'lib, ba'zilarda umuman kletchatka mavjud emas. Bu mahsulot tanaga faqat keraksiz kaloriyalarni olib kiradi. Biz o'rganayotgan manna yormasi ham mazkur yormalar sirasiga kiradimi? 100 gram yormalar 300 kilokaloriya quvvat beradi. Undan tashqari 10 gram oqsili bor, albatta uglevodlarga boy. Kamida 70-73 gram bug'doyi bor. Bu juda ko'p desak ham bo'ladi. Shuning uchun bu yormalar organizmga turli xil ta'sir ko'rsatadi. Endi ko'pincha bu yormalardan tayyorlangan bo'tqalar kattalarga, yosh bolalarga va albatta bog'chalarda ham ratsionga kiritiladi. Masalan, yosh bolalardan boshlasak, masalan 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga bu manna yormalari tavsiya etilmaydi. Nima uchun? Buning tarkibida o'ziga xos ma'lum bir kislotasi bor, fitin kislotasi deymiz. Bu fitin kislotasi organizmga tushgan kerakli moddalarni, masalan, kalsiy, ayniqsa temir moddasi, magniy moddalari, shunga o'xshash moddalarni chiqarib yuboradi, vitaminlarni ham chiqarib yuborish xususiyatiga ega. Fitinni mana shunaqa ta'siri bor organizmga. Manna yormasi bug'doyning maydalanganidir. Uning tarkibida ozroq o'simlik oqsili va vitaminlar uchraydi. Ammo tarkibining 70%ini kraxmal tashkil etadi. Shuning uchun ham ortiq vaznli kishilarga va ozish jarayonida bu bo'tqalarni iste'mol qilish umuman mumkin emas. Xo'sh, bolalarga necha yoshidan boshlab mahsulotni berish mumkin va uning me'yori qancha? Bolalarga bog'chalarda yoki 1 yoshdan keyin bo'lgan bolalarga ham kiritish mumkin ratsioniga va ertalabki faqat 100 gram ertalabki nonushtada. Undan ortig'i mumkin emas. Endi katta yoshdagilarga albatta nafaqa yoshdagi insonlarimizga ham tavsiya etamiz. Bu nima uchun kerak? Birinchidan, mashi yormadan tayyorlangan bo'tqalar yaxshi hazm bo'ladi. Kaloriya beradi, kuch-quvvatda dedik. Ma'lum bir vitaminlari bor, lekin juda kam. Bunda yo'q desak ham bo'ladi. Lekin organizmni to'q ishlaydi va bir masalan sut bilan pishiriladi va bir kunda bir marta ertalabki nonushtaga haftada bir marta kiritish mumkin. Mana shu yormalar iloji boricha me'yordan oshib ketmasi kerak. Nima uchun? Chunki juda yuqori kaloriyaga ega va ikkinchidan uglevodi ko'p. Shuning uchun vazni yuqori insonlar umuman mana shu yormalarni ratsionga kiritmasa ham bo'lar edi. Chunki qanchalik mana shu yormalar ko'p iste'mol qilinsa, semirish holati ko'proq kuzatiladi. Yana shunga ahamiyat berish kerak. Masalan, oshqozon, o'pka barmoq chiyak kasalliklari bor insonlar, ularda gastritga duchor bo'lgan insonlar. Mana shu yormalarni tayyorlashda iloji boricha yog'siz sutlardan foydalanish lozim. Chunki ularga ortiqcha yog' tavsiya etilmaydi. Shunga ham ahamiyat berish kerak. Yuqorida biz namunalarning organoleptik ko'rsatkichlaridan mahsulotlarning tarkibidagi yod jismlarni mavjudligini o'rgangan edik. Endi esa yormalarni quruq holatdagi iste'molida qanday bo'lishi borasida ma'lumotga ega bo'lamiz. Uch turdagi manna yormalarimizni mazasiga ham to'xtalib o'tamiz. Keling, mazasi asosan xrustcha shakli, ya'ni biz aytamizki, qitirlashi mavjud bo'lmasligi kerak. Shu tariqa undan tashqari mahsulotning tarkibiga ham ahamiyat berib, organoleptik xususiyatlarini baholab o'tamiz. Keling, birinchi turdagi mahsulotdan bu ko'rsatkichlarimizni boshlasak. Birinchi turdagi mahsulotimizni birinchi turdagi mahsulotimizda qitirlash qismlari mavjud emas, yumshoq, mayin va undan da ko'rinib turibdiki, tarkibida kraxmalga boyligi sababi chaynanish jarayonida og'zimda klisterlanish hosil bo'lyapti. Klisterlanish bu asosan tarkibida kraxmal mavjudligini bildiradi. Ikkinchi turdagi mahsulotimizni ham organoleptik xususiyatiga to'xtalib o'tamiz. İkinci turdagi mahsulotimizda ishlov berish jarayonida
xususiyatligi, ya'ni qitirlash xususiyati mavjud emas, lekin ammo ishlov berish jarayoni uzoq amalga oshirilganligi sababli mahsulotda kraxmal va oqsilni ta'mi juda ham kam sezilmoqda. Ya'ni biz bilamizki, ishlov berish jarayonida kraxmal bilan oqsil suvda denaturatsiya yoki yuqori qismda haroratda qizdirilganda denaturatsiya bo'lib, ya'ni buzilib ketish xususiyatiga ega strukturalar. Shuning uchun bu mahsulotimizda aynan shu ko'rsatkichlar juda ham kamroq ko'rindi. Endi 3-chi turdagi mahsulotimizni ham tahlil qilib o'tsak, organik xususiyatlarini. Üçüncü turdagi mahsulotimizda ya'ni qitirlash qismi mavjud emas bunda ham, ammo kraxmal tabiiy borligi ko'rinib turibdi va uzoq ishlov berish jarayoni amalga oshirilgani sababli juda ham quruq holatga keltirib qo'yilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, organik xususiyatlari bo'yicha uch turdagi mahsulotimizni to'liqqonlik har bir xususiyatlarga to'liq javob beradigan mahsulotimiz sifatida birinchi turdagi mahsulotimizni to'g'ri deb tan olamiz. Ikkita turdagi mahsulotlarimiz esa qisman qaysidir holatlarda inkor etib turibdi ko'rinishdagi xususiyatlarini birinchi turdagi mahsulotga nisbatan. Uch turdagi manna yormalarimizni namlik miqdorini ko'ramiz. Namlik miqdori bizga asosan bo'sh turdagi mahsulotlarimizda qarshi tayyorlanish jarayonlarini hisobga oladigan bo'lsak, namlik juda ham katta ahamiyatga ega. Shuning uchun hozirgi uch turdagi mahsulotimizni ham namlik ko'rsatkichlarini tekshirib olamiz. Birinchi o'rinda birinchi turdagi mahsulotimizni namlik ko'rsatkichini tekshirishimiz uchun maxsus buyuklar yordamida tarozi yordamida o'lchab, quritish shkafiga qo'yib, doimiy massasiga kelgunicha jarayonni olib boramiz. O'lchab oldik maxsus tarozimiz yordamida va so'ngra quritish shkafiga 105 gradus plus minus 2 gradus asosida 1 soat davomida quritish jarayonini amalga oshiramiz. To doimiy massaga kelmagunga qadar. Doimiy massaga kelgandan so'ng jarayon to'xtatilib, maxsus normativ hujjat asosida belgilangan formulaga qo'yib hisoblanadi va hisob kitob orqali 3 turdagi mahsulotimizni namlik miqdori chiqadi. Quyidagi uch turdagi mahsulotlarimizning namlik ko'rsatkichlari. Birinchi turdagi mahsulotimiz namlik ko'rsatkichi asosan 13.06% ni tashkil etdi. Ikkinchi turdagi mahsulotimizning namlik ko'rsatkichi esa 10.06% ni, uchinchi turdagi mahsulotimizniki esa 10.32% ni tashkil etdi. Me'yoriy hujjat talabi bo'yicha ushbu turdagi mahsulotlarimizning namlik ko'rsatkichlari 15.5% dan oshmasligi talab etilgan va uch turdagi mahsulotlarimizning namlik ko'rsatkichlari quyidagi talab asosida me'yoriy hujjat asosida belgilangan me'yorga to'liq javob beradi deb hisoblanadi. Xavfsizlik nuqtai nazaridan mahsulotlarni qadog'i me'yor talablariga javob beradimi? Undagi berilgan ma'lumotlar iste'molchini chalg'itmasmikan? Mazkur savollarga mutaxassisdan javob olamiz. Bizga taqdim etilgan 3 xil manni yormasi, ya'ni yorma mahsulotlarini tegishli me'yor hujjat talablariga asosan tamg'alanish yuzasidan ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi mahsulotimiz Uzreis savdo belgisi asosida manni yormasi mahsulotini tamg'alanish yuzasidan ko'rib chiqqanimizda mahsulotning tamg'asida ishlab chiqarilgan sanasi yozilgan, lekin saqlash muddati, ya'ni qachongacha saqlash muddati yozilmagan. Bu xo'p, mahsulotning qadog'iga e'tibor berganimizda mahsulotning tarkibi to'liq ko'rsatilmagan. Mahsulot tarkibidagi moddalar, ularning energetik qiymati yozilgan
mahsulotning ishlab chiqaruvchisi, ishlab chiqaruvchining manzili, mahsulotning og'irligi ko'rsatilgan. Faqat mahsulot oziq-ovqat mahsuloti bo'lganligi uchun mahsulotda tavsiya va cheklashlar, saqlash sharoiti, saqlash muddati bor, saqlash sharoiti mahsulotda ko'rsatilmagan. Bu tegishli me'yor hujjatni, ya'ni Vazirlar Mahkamasining 490 sonli oziq-ovqat mahsulotlarining tamg'alanishi yuzasidan ularning xavfsizligi to'g'risida umumiy reglament talablarining tegishli bandlari buzilishiga olib keladi. Keyingi mahsulotimiz passiv savdo belgisi asosida, bu ham manniy yormasi mahsuloti. Mahsulotning qadog'ini ko'zdan kechirganimizda tegishli me'yor hujjat talablariga asosan mahsulotni qadog'ida ishlab chiqaruvchisi, ishlab chiqaruvchining manzili, mahsulotning tarkibi, uning tarkibidagi oqsil va uglevodlar, yog'larning miqdori tegishli grafalar ko'rinishida ko'rsatilgan. Xo'p, mahsulotning yozuvlari umumiy fundan keskin farq qiladi, iste'molchini chalg'itmaydi, qadoq iste'molchiga qulay. Mahsulotning ishlab chiqarilgan me'yoriy hujjati ko'rsatilgan. Mahsulot import mahsulot bo'lganligi uchun O'zbekiston Respublikasidagi import qiluvchisi, Rossiya davlatidagi ishlab chiqaruvchisi, ularning yuridik manzillari to'liq ko'rsatilgan. Mahsulotning ishlab chiqarilgan sanasi, saqlash muddati, saqlash sharoitlarini ko'rishimiz mumkin. Yozuvlar umumiy fondan keskin farq qiladi. Idish qadoq iste'molchiga qulay. Bir so'z bilan aytganda passiv, ya'ni manniy turpa mahsuloti me'yoriy hujjat talablariga asosan tamg'alanishi yuzasidan mos keladi. Keyingi mahsulotimiz makfa manniy yormasi mahsuloti. Bu ham tegishli me'yoriy hujjat talablariga asosan tamg'alanishi yuzasidan ko'rib chiqqanimizda mahsulotning tamg'asida mahsulotning tarkibi, uning og'irligi, qaysi me'yoriy hujjat asosida ishlab chiqarilganligi, ishlab chiqaruvchisi, mahsulot import mahsulot bo'lganligi uchun O'zbekiston Respublikasidagi import qiluvchisi, ishlab chiqaruvchi va import qiluvchining yuridik manzillari to'liq ko'rsatilgan, saqlash muddati, saqlash sharoitlari to'liq ko'rsatilgan, qadoq iste'molchiga qulay, iste'molchini chalg'itmaydi, yozuvlar umumiy fondan keskin farq qiladi. Bir so'z bilan aytishimiz mumkin, makfa yorma mahsuloti me'yoriy hujjat talablariga asosan tamg'alanishi yuzasidan to'liq mos keladi. Biz yuqorida aytib o'tgan tamg'alanishi yuzasidan tegishli xulosalar mahsulotlarning sifatiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmaydi. Mahsulotlarning sifatini aniqlash uchun tegishli laboratoriya tahlillari va xulosalardan so'ng ma'lum xulosaga kelishimiz mumkin. Sifat nazoratida manna yormalarini o'rganishga harakat qildik. Navbat laboratoriya tahlil natijalariga. Xo'sh, xarid qilingan bo'tqalar iste'molga yaroqlimikan yoki aksincha? Ishlab chiqarilgan MAK va savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan va UZ RICE savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan yormalar, sanitar epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati sanitar gigiyenik laboratoriyasi tahlili uchun taqdim etildi. Ushbu mahsulotlar amaldagi oziq-ovqat mahsulotlarining sifat va xavfsizligi qo'yilgan gigiyenik talablar deb nomlanadigan sanitariya va qoida me'yorlari talablari asosida xavfsizlik ko'rsatkichlari bo'yicha demak qo'rg'oshin, margumush, kadmiy, simob, aflatoksin B1, dezoksivalinol, T2 toksini, ziaralinon, axratoksin A, GHCG, DDT va uning metabolitlari, geksaxlorbenzol, rutud organik pestitsidlar xavfsizlik mezonlari bo'yicha laboratoriya tahlilidan o'tkazildi. Ushbu taqdim etilgan
Asim, Makfa, Uzrays, savdo belgilari ostida ishlab chiqarilgan manni krupasi demak amaldagi sanitariya qoida me'yorlari talabiga muvofiqligi aniqlandi. Ushbu turdagi mahsulotlar iste'molchilarning iste'moli uchun yaroqli hisoblanadi. Natijalar shulardan iborat. Xulosa esa o'zingizdan. Bizda aldov yo'q. Biz har bir mahsulotning sifatiga xolis nazar tashlaymiz. Shunday ekan, sifatsiz mahsulotlar bizning e'tiborimizdan chetda qolmaydi. Unutmang, biz siz uchun qayg'uramiz. Zero siz eng yaxshisiga loyiqsiz.